Men seni sevganimni hech kim bilmagan, ko'nglimdagi gaplarni tilim aytmagan. Har kuni ko'chada seni kutardim, bir kun kelib menga qaraysan deb o'ylardim. Sen esa boshqa yo'lni tanlading, mening orzularimni ortda qoldirding. To'y kuni yaqinlashgan sari yuragimda jimlik, ko'zimda yosh qoldi. Men seni yomon ko'rmayman, baxtingni ham tilayman. Faqat nega bu yurak seni unutolmayapti bilmayman. Yetolmadim, qancha yugursam ham yo'lingga yetolmadim. Sen boshqa birov bilan baxtli bo'lding, men esa yolg'iz qoldim, seni deb so'ndim. Yetolmadim, taqdir ekan, yuragimda qolgan sevgi dard ekan. Bugun seni boshqa uyga kuzataman, ichimdagi ming savol bilan qolaman. To'y kuni ko'chada chiroqlar yondi, odamlar kuldi, musiqa yangradi, men esa uzoqdan jim qarab turdim. Bir paytlar orzu qilganimni ko'rib turdim, qo'limda eski surat, ko'zimda xayol. Biz bolamiz degan gaplar bo'ldi savol. Tun qoraydi, shahar ham jim qoldi, yuragimdagi og'riq yana uyg'ondi. Men o'zimni yo'qotib qo'ygandek bo'ldim, hayotning ma'nosi qolmagandek bo'ldi. Lekin bir ovoz ichimdan dedi, bu dard ham o'tadi, sen hali yashaysan. Balki bugun og'irdir, balki yurak sinib ketgandir. Lekin bir inson ketgani bilan hayot ham tugamaydi. Ertalab quyosh yana chiqdi, kecha yig'lagan ko'zlarim ochildi. Men seni emas, o'zimni topdim, yo'qotgan yuragimni qaytadan yig'dim. Endi suratlaringni ko'rsam ham yuragim avvalgidek ezilmas. Sen o'z yo'lingda, men o'z yo'limda. Har kimning taqdiri boshqa yozilar. Bugun yana yashaydi. Ba'zi insonlar bizniki bo'lmaydi, lekin ular bizga nimanidir o'rgatib ketadi. Men seni unutmasligim mumkin, ammo o'zimni yo'qotmayman.